Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Birinchi bizda o'z kanalining ashaddiy muxlislari hamda yangi kelgan mehmonlar. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, obunani bosib qo'yamiz va layklarni bosamiz. Sotiladigan texnikalaringiz bo'lsa, agregatlaringiz bo'lsa, avtomobil, yuk avtomobillaringiz bo'lsa, marhamat. Reklama xizmati nomerlariga bog'lansangiz, texnikalaringizni reklama qilib, chiroyli qilib sotishga yordam qilib yuboramiz. Bizni birinchi bo'lib kuzatayotgan muxlislarimiz, qayerdan kuzatayotgan bo'lsangiz, kommentariyaga yozib ketishingizni so'raymiz. Layklarni bangillatib bosamiz akalar. Qashqadaryo, Surxondaryo, Samarqand, Toshkent, Xorazm, Qoraqalpoq, Namangan, hamma tomondan vodiy bosamiz, layklarni bosib tarqatamiz. Biz ko'p gapirib yotmasdan videorolikimizni boshlaymiz akalar. Qo'llab-quvvatlab tursalaringiz, videoroliklarimizni har kun chiqaramiz, xudo xohlasa. Ana endi sotiladigan texnikalar bilan birin-ketin tanishib chiqamiz. Mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan Nef Holodin traktorimiz ham sotiladi akalar. Texnikamizni holati a'lo darajada, hech qanday xarajati yo'q. Ishlab turgan texnika, ishlab chiqqan yiliga keladigan bo'lsak, 2015-yil ishlab chiqarilgan. Traktorimizni holati zo'r. Turkiya variant traktorimiz. Motor ochilmagan, moy rasxod qilmaydi. Matachasi 10 621 soat ishlagan. Manzil Surxondaryo viloyati Oq Oltin tumani 18-sovxoz. Texnikamizni narxiga keladigan bo'lsak, narxi 200 million so'm, puliga chizili qo'shib birgalikda beriladi. Marhamat, sizga ma'qul kelgan bo'lsa, ekrandagi raqamlarga telefon qilib akamiz bilan bog'laning. Texnikani ustiga borib yana narxini kelishishingiz mumkin. Sizda ham sotiladigan agregatlar bo'lsa, avtomobil, yuk avtomobillar bo'lsa, marhamat, reklama xizmatiga bog'lansangiz, texnikalaringizni YouTube'ga, Avtoe'lon o'ziga OLXga qo'yib reklama qilib beramiz. Videoroliklarimizda kamchiliklar, xatolar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Qayerdan kuzatayotganingizni yozib ketishingizni ham so'raymiz. Bir donadan laykni ayamaysiz degan umiddamiz. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan MTZ 82.1 traktorimiz ham sotiladi akalar. Texnikamizning holati a'lo darajada, hech qayeri ochilmagan. Texnikamiz 2021-yil ishlab chiqarilgan, manzil Surxondaryo viloyatida 2900 motachasi soat ishlagan. Texnikamizning narxiga keladigan bo'lsak, narxi 235 million, yana oz-moz kelishtiradigan joylar bor. Marhamat, ekrandagi raqamlarga telefon qilib, batafsil ma'lumotni akamizdan olishingiz mumkin. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan TTZ 80.10 traktorimiz ham sotiladi akalar. TTZ 80 so'rayotgan akalar uchun bo'ladi bu texnikamiz. Bu texnikamizni manzili Samarqand viloyati Nurobod tumanida. Texnikamiz 2013-yil ishlab chiqarilgan. Holati o'ta a'lo darajada turibdi. Motor, korobka вообще zo'r. Motor qara motorda turibdi, родной turibdi, ishga tayyor. Akkumulyator statorlarni yangi qo'yilgan. Motor umuman ochilmagan. Korobka задний mosi вообще zver, dokumentlari bor. Texnikamizni holati ko'rib turgan holatingiz a'lo darajada. Texnikamizga 45 million so'rayaptilar akamiz, borib ustiga Assalomu savdosini alaykum akalar, qilsangiz mana yana shu kelishtirib traktor beradi. sotiladi. Motori ochilmagan. Traktor to'liq traktorcha. Korobkalar zo'r, sho'mi yo'q. Bir kalitdan yonadi. Ichkarilari. Balonlari ham rodnoy perdak polovoz. Yili 2013. Traktor ishga tayyor, bir kalitdan yonadi. Ana endi sotiladigan texnikalar bilan birin-ketin tanishib chiqamiz. Mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan MTZ 82.1 traktorimiz 2005-yil ishlab chiqarilgan, vidishlari ishlaydi, balon holatlari yangi, 4 ta balonlari ham, motor korobkalari zo'r, Zvezda turibdi traktorimiz. Dokumentlari ham joyida ekan. Manzil Samarqand viloyati Pastdarg'om tumani Charxunda ekan. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib yana qolgan batafsil ma'lumotni akamiz o'zidan olishingiz mumkin. Narxini telefonda yoki texnikani ustida gaplashamiz deb aytib o'tishgan. Realni oladiganlar bo'lsa, marhamat telefon qilishingiz mumkin. Behudaga bezovta qilmasligingizni so'raymiz. Sizda ham sotiladigan texnika, avtomobil, yuk avtomobil, agregatlar bo'lsa, marhamat reklama xizmatiga bog'lansangiz, texnikalaringizni YouTube'ga, avtoilon.uzga, OLXga reklama qilib beramiz. Videorolikimiz kengroq tarqalishi uchun bir donadan like bosishni unutmang. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan T28 traktori sotiladi akalar. Texnikamizda ishlab chiqqan yili 1992-yil ishlab chiqarilgan, chista zavod, hech qanaqa xarajati yo'q, hech qayer, hech qanday detali almashmagan. Oladiganlar bo'lsa marhamat, ekranga nomerlar qo'yganmiz. Texnikamizni ko'rishingiz mumkin. Holatlari ideal holatda, hamma narsasi rodnoy balonlarigacha zavoddan keltirilgan. Yangi holatda turibdi. Texnikamizning narxini 80 million, yana ozmoz o'tib beradigan joylari bor deb aytib o'tishgan. Marhamat, T28 traktoriga qiziqadiganlar bo'lsa, ekrandagi raqamlarga telefon qilasiz. Behudaga telefon qilishingizni istashmayapti. Realni oluvchilar bo'lsa, marhamat, realni oladiganlar telefon qilib, borib texnikani ko'rib, ustida savdosini qilsangiz bo'ladi. Sotiladigan texnikalaringiz, agregatlaringiz bo'lsa, avtomobil, yuk avtomobillaringiz bo'lsa, marhamat, reklama xizmatiga bog'laning. Texnikani egasiga telefon qilsangiz, egasining raqamiga telefon qilishingiz mumkin. Kraska biza shunaqa bo'ladimi? Yangi turibdi. Yangi turibdi. Bunaqa narsani chiza oladimi? Emblemasini. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan MTZ 83 kolsali traktorimiz ham sotiladi akalar. Texnikamizning holati a'lo darajada. 2019-yil ishlab chiqarilgan. Manzil Samarqand viloyati Pastdarg'om tumani Charxunda. Texnikamizni oluvchilar bo'lsa marhamat, realni oluvchilar telefon qilsin ekrandagi raqamlarga. Texnikamiz 205 million yana oz-moz kami bor. Sizda ham sotadigan texnikalar, agregatlar, avtomobil, yuk avtomobillar bo'lsa marhamat, reklama xizmatiga bog'laning. Video roligimizda kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'raymiz. Do'stlaringizga ulashing. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan T25 Patpat traktorimiz ham sotiladi akalar. Texnikamiz holati rodnoy holatda yurib turgan texnika, srochniy sotiladi pul zarurligi uchun. Texnikamizni oladigan bo'lsangiz, realni oluvchilar bo'lsa marhamat, egasini raqamiga telefon qilishingiz mumkin. Texnikani narxiga keladigan bo'lsak, narxi 26 million yana oz-moz kami bor. Ekrandagi raqamlarga telefon qilishingiz mumkin. Texnikalarni egalariga telefon qilish uchun egasini raqam yozganmiz, o'shanga telefon qilasiz. Reklama bo'lsa, reklama xizmatiga murojaat qilishingiz mumkin. Yangisidan bo'lsin degan akalar uchun mana bu yangi texnikamiz ham sotiladi akalar. 80.1 traktorimiz 2022-yil ishlab chiqarilgan, 1894 martacha soat ishlagan. Texnikamizning holati o'ta a'lo darajada turibdi. Texnikamiz manzili Samarqand viloyati Pastdarg'om tumani Charxunda. Narxiga keladigan bo'lsak, narxini 200 million yana oz-moz o'tib beradigan joylari bor. Marhamat, ekrandagi raqamlarga telefon qilsangiz qolgan batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. Faqat realni oluvchilar telefon qilingizlar, behudaga telefon qilishmasin deb aytib o'tishgan. Kechqurun soat 7 dan keyin umuman bezovta qilmasangiz ham bo'ladi. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz ham 2019-yil ishlab chiqarilgan 82.1 traktorimiz. Bu traktorimizning ham holati o'ta ideal holatda turibdi. Hech qanday xarajati yo'q. Manzil Samarqand viloyati Pastdarg'om tumani Charxunda. Texnikamizning narxiga keladigan bo'lsak, narxi 200 million yana oz-moz kami bor. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib batafsil ma'lumotni akamizdan olishingiz mumkin. Yangi turdagi texnikalar izlab yurganlar bo'lsa marhamat, kommentariyaga yozishingiz mumkin. Qayerdan kuzatayotganingizni yozib boring. Bizni kuzatishda davom eting. Biz yangi yangilardan qo'yib boramiz. Videolarimizni boshidan ko'rib borayotgan muxlislarimizga kattadan katta rahmat. Like bosgan qo'llaringiz dard ko'rmasin. Bosamiz akalar, likelarni, kommentlarni yozamiz. Qayerdan kuzatyapmiz, hammasini yozamiz akalar.